Assalomu alaykum, bilim olishda davom etayotgan aziz tinglovchilar. Sizlar bilan uchrashib turganimdan xursandman. Bugungi mavzuyimiz qo'shma gaplar va ularning turlari. Gaplarni biz tuzilishiga ko'ra, ba'zan kesimning miqdoriga ko'ra, sodda, murakkab va qo'shma kabi bir qancha turlarga bo'lamiz. Ya'ni, kesim agar bitta bo'lsa, bu sodda gap, kesim ikkita bo'lsa, u qo'shma gap, agar u 3 va undan ortiq bo'ladigan bo'lsa, bular murakkab qo'shma gaplar deb ataladi. Demak, qo'shma gaplarning tasnifi ana o'shandaydir. Endi, ikkita sodda gap, ya'ni ikkita kesimning o'rtasida nima ularni bog'lab kelishiga qarab, ya'ni bog'lovchi vositalarga qarab, biz qo'shma gaplarni 3 ta turga bo'lamiz. Ya'ni, bog'langan qo'shma gaplar ergashgan qo'shma gaplar va bog'lovchisiz qo'shma gaplardir. Endi bog'langan qo'shma gaplarning o'rtasida, ya'ni orasida asosan teng bog'lovchining 4 ta turi, ba'zan ularning o'rniga keladigan vazifadosh u, yu, da kabi yuklamalar hamda bo'lsa va esa kabi bog'lovchi vositalar ishtirok etadi. Agar ana o'sha signal so'zlar bo'lsa, demak bu bog'langan qo'shma gaplardir. Ergashgan qo'shma gaplarda esa albatta ergashtiruvchi bog'lovchining turlari, nisbiy so'zlar, ba'zan esa toki, deb kabi so'zlar hamda sa shart mayli qo'shimchasi, ki kabi aniqlov yuklamasi qatnashishi mumkin. Ana shu vositalar bilan bog'langan gaplar bizda ergashgan qo'shma gaplar deb ataladi. Bog'lovchisiz qo'shma gaplarda esa asosan ikkita gap, ya'ni ikkita sodda gap bir-biri bilan ma'no va mazmun hamda ohang jihatidan bog'lanadi va ularning o'rtasida asosan 4 ta tinish belgisi, ya'ni virgul, ba'zan 2 nuqta, nuqtali virgul va tire ishtirok etishi mumkin. Demak, bizda bular bog'lovchisiz qo'shma gaplar deb ataladi. Ana endi bog'langan qo'shma gaplarning turlari bo'yicha ketamiz. Bog'langan qo'shma gaplarda albatta ikkita sodda gap bir-biri bilan teng holatda bo'ladi, ya'ni biri ikkinchisiga tobe emas va ularning o'rtasida mana bu teng bog'lovchining 4 ta turi hamda bo'lsa esa so'zlari qatnashadi. Misol uchun, birinchisi teng bog'lovchining biriktiruv bog'lovchilari va hamda ularning o'rniga keladigan u, yu, da kabi yuklamalardan bog'langan gaplardir. Yomg'ir yog'di va havo sovidi. Bundan tashqari va ning o'rniga biz u, yu, da kabi yuklamalarni qo'ysak ham bo'ladi. Yomg'ir yog'di yu, havo sovidi. Va bu teng bog'lovchining turi bilan bog'langan qo'shma gapda payt yoki natija munosabati yuzaga chiqishi mumkin. Ikkinchi turimiz zidlov bog'lovchisidan bog'langan gaplardir. Biz o'qidik, lekin talaba bo'la olmadik. Ya'ni ammo lekin biroq ba'zan uning o'rniga keladigan balki yoxud bo'lmasam u, yu, da kabi yuklamalarni kirsak bo'ladi. Va bu ikkita bog'langan gapda zidlash munosabati aks etadi. Uchinchi bog'lovchining turi bu ayruv bog'lovchilar bilan bog'langan qo'shma gaplardir. Misol uchun goh yig'laydi, goh quvnaydi. Bu yerda ketma-ket harakat aks etsa, yo o'qing, yo mehnat qiling kabi yo yoki yoki bilan bog'lovchisidan bog'langan qo'shma gap larda esa birini tanlash, ikkinchisi inkor etish munosabati aks etadi. Va to'rtinchisi bu inkor bog'lovchisidan bog'langan qo'shma gaplarda inkor munosabati bor. Na o'qidi, na yozdi. Va ba'zan bo'lsa esa so'z bilan bog'langan qo'shma gaplar ham uchraydiki, ularda qiyoslash va zidlash munosabati aks etadi. Misol uchun jahl dushman, aql esa do'st. Demak, bog'langan qo'shma gaplarda biz mana shu asosiy vosita bo'lib keladigan signal so'zlar yordamida ularni topa olishimiz mumkin. Va ularda kesim albatta 2 dona bo'ladi va ikkita sodda gap bir-biri bilan mana shu vositalar yordamida bog'lanadi va bu ikki gap bir-biriga doim teng munosabatdadir. Hech qachon biri ikkinchisiga tobe bo'lmaydi. Ergashgan qo'shma gaplarda albatta bir gap ikkinchisiga o'z nomidan ham ma'lumki ergashib tobelanib keladi. Shuning uchun ham ikkita sodda gapdan biri hokim gap, ikkinchisi esa tobe gap yoxud biri bosh gap, ikkinchisi ergash gap deb ataladi. Biz ularni qayerdan bilamiz? Ma'nosi izohlanayotgan gap bu yerda hokim gap, uning ma'nosini izohlab to'ldirib keluvchi gap esa tobe gap sanaladi va biz ularni tarkibida keluvchi signal so'zlar yordamida ajratib aniqlashimiz mumkin. Xususan hokim gapning tarkibida asosan ki, kim yuklamalari, ba'zan shuning uchun, shu sababli, shu tufayli kabi ko'makchilik qurilmalari ishtirok etadi. Tobe gapning tarkibida esa sa shart mayli qo'shimchasi, ergashtiruvchi bog'lovchining 4 ta turi, ba'zan deb kabi so'zlar ham ishtirok etishi mumkin. Shunga qarab biz ularni ajrata olamiz. Misol uchun, u talaba bo'ldi, chunki yaxshi o'qigan edi. Mana bu gapimizga e'tibor beradigan bo'lsak, chunki degan
Ergashtiruvchi bog'lovchining turi ikkinchi gap tarkibida kelmoqda va unga ko'ra biz ularni quyidagi holatda joylashtiramiz. Ya'ni bu gapimizda hokim gap birinchi, tobe gap esa ikkinchi keldi. Yoxud bo'lmasam, mana bu. Agar yaxshi bilim olsang, albatta talaba bo'lasan. Bu yerda agar degan shart bog'lovchisi va sa shart mayli qo'shimchasi birinchi gap tarkibida kelgan, demak, ular mana bu ro'yxatga qaraydigan bo'lsak, albatta tobe gap tarkibida joylashadi. Demak, bu gapimizning formulasi aslida tobe gap birinchi, hokim gap esa ikkinchi bo'lib keldi. Yoxud yurtimiz taqdiri sizlarga bog'liq. Shuning uchun yaxshi o'qing degan gapimizda shuning uchun degan ko'makchilik qurilmamiz ikkinchi gap tarkibida keldi. Demak, bu yerda tobe gap birinchi, hokim gap ikkinchi bo'lib kelmoqda. Siz bu yerda ularning tarkibida ishlatiluvchi sina so'zlarga e'tibor bersangiz kifoya. Yoxud shunisi ma'lumki, biz doimo harakat qilamiz. Mana bu gapda ki degan bu aniqlov yuklamasi birinchi gap tarkibida keldi. Demak, buning formulasida hokim gap birinchi, tobe gap esa ikkinchi bo'lib joylashdi. Bundan tashqari ergashgan qo'shma gaplarning nisbiy so'zlari bilan yoxud bo'lmasam, ba'zi bir qo'shimchalar bilan yoxud bosh gapdagi savollarga qarab aniqlovchilik, to'ldiruvchilik, kesim ergashgapli, ega ergashgapli bir qancha turlari ham ma'lumdir. Va bog'lovchisiz qo'shma gaplar bilan biz ularni keyingi darsda o'rganishni davom etamiz. Sizlar bilan uchrashtirganimdan xursandman. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.